Bugun biz sizga dunyodagi eng g'ayrioddiy qobiliyatlarga ega odamlar haqida va hatto samolyotni yegan odam haqida gapirib beramiz. Assalomu alaykum. A'lo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni unutmang. Mavzuyimiz juda ham qiziqarli, sizga yoqadi degan umiddamiz. Sizdan faqat bir iltimos, videoni oxirigacha ko'rib, bunday odamlar haqida o'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Marhamat, videoni tomosha qiling. Biz super qahramonlar haqida filmlarni tomosha qilishga odatlanib qolganmiz va super kuchlarga ega odamlar faqat ekranning nariga tomonida deb o'ylaymiz. Ammo bugun biz buning aksini isbotlaymiz. Bizning yashaydigan dunyomiz sizni hayratda qoldiradigan odamlarga to'la. Hozir biz sizlarga bir nechta super qobiliyatga ega odamlarni ko'rsatib beramiz. Marhamat, tomosha qiling. Mishel Latita. Ajablanarli qobiliyatlar birinchi marta Mishelning 9 yoshida paydo bo'lgan edi. O'sha vaqt do'stlarining ichida mashhur bo'lish uchun Mishel shishalik stakanni yegan edi. Hayratda qolaydigan joyi shundaki, bolaning organizmi biror bir qarshilik ko'rsatmadi. Ota-onasining hayratda qolganlariga qaramay, Mishel o'zini yomon his qilmadi. U odamlarning oldida yana bir necha marotiba shishalik stakanlarni iste'mol qilganidan keyin menyusiga yangi mahsulot, ya'ni temir narsani qo'shishga qaror qildi. Shunday qilib, yigitning ratsionida velosipedning boshqa ehtiyot qismlari ham bor edi. Keyinchalik u televizorni yeyishni sinab ko'rdi va keyinroq Mishel bunday noyob iste'dodini yashirish va uni odamlarga namoyish etmaslik to'g'ri emasligini tushundi. O'z chiqishlarida Mishel tomoshabinlar oldida har xil yemiriladigan narsalarni yeyishni davom ettirganini taxmin qilish oson. Turli manbalarga ko'ra, u televizorlarni, velosipedlarni va supermarketlardagi aravachalarni va albatta bolaligidan boshlab bilgan stakangacha yegan. Latita o'z faoliyati davomida 18 ta velosiped, 15 ta supermarketdagi aravacha, 7 ta televizor, 2 ta divan, 1 juft CS-150 samolyotini va 1 ta kompyuterni yegan. Mishel 57 yil umr ko'rib, 2007 yil 25 iyunda vafot etdi. Tug'ilgan kunidan atigi 10 kun o'tganidan keyin. Jeff Deib. 50 yoshli Jeff Deib Minnesota shtatidagi Stacy shahrida yashaydi. Deib deyarli bolaligidan arm wrestling bilan shug'ullangan. Sportsmen 1 marta 35 yil oldin baromad qildi. Jeff o'z sportida ajoyib cho'qqilarni zabt etmadi. Lekin hamma uni katta qo'llari bor odam sifatida tanishadi. Rostini aytsam, Deibning qo'llari shunchaki katta emas. Ular tananing umumiy nisbatlarini hisobga olgan holda judayam katta. Yigitning katta qo'llari va yelkalari ko'pchilikni hayratda qoldiradi. Yillar davomida Jeffning qo'llari yanada kattalasha boshladi. Endi uni Dengizchi dada multfilm qahramonlari va komikslari bilan solishtirmoqdalar. Hozirda sportchining bilak atrofi 49 santimetrni tashkil etadi. Siz shunchaki bu qo'llarga qarang. Slavisha Paykich. Bu kishi elektr odam laqabi bilan taniqli. U o'zining g'ayrioddiy qobiliyati bilan yuqori kuchli tokni bemalol ushlaydi va biror zarar ko'rmaydi. 17 yoshida u tasodifan bilib qoldiki, elektr unga biror zarar yetkazmaydi. Uning Guinnessning rekordlar kitobiga 1 marta 1983 yilda 20 000 voltlik zaryadni o'zidan o'tkazgani bilan kiritildi. Uning shaxsiy bayonotiga ko'ra, u ham elektr o'tkazuvchi, ham manba va batareya bo'lishi mumkin. Hammasi vaziyatga bog'liq. Slavisha shuningdek, metaldan uchqun chiqarish va o'z tanasida saqlanadigan elektr energiyasidan foydalanib, suvni qaynatishi mumkin. Qiziq. Lekin bu elektr bilan do'stligi dunyoni hayratga soladigan mashhur Nikola Tesladan keyingi ikkinchi odamdir. Steven Wiltshire.
to'liq holda shahar manzaralarini bemalol chizadigan rassom. Uning boshqa rassomlardan asosiy farqi shundaki, shaharlarni shunchaki bir marta ko'rib chiqgach, nafaqat haqiqiy, mutlaqo aniq tasvir qilib chizadigan qobiliyatlarga egadir. Oddiy rassom uzoq vaqt davomida tafsilotlarni to'liq chizish uchun obyektga bir necha bor qarashga majbur bo'ladi. Stivenning noyob savodli sindromi bor. Ya'ni tashqi tomondan u aqli zaif odamga o'xshaydi. Lekin ayni paytda u daho deb ataladigan orolga o'xshash aqliga ega. Ya'ni bitta yoki bir nechta bilim sohalarida ajoyib qobiliyatlarga ega. Uning holatida bu noyob fotografik xotira. 6 yoshiga qadar Stefan umuman gapirmadi. Ammo BBC telekanalidagi ilmiy tajribasidan 20 yil o'tgach mashhur bo'ldi. Bu qahramonni vertolyotga o'tirgizdilar va u shahar bo'ylab Sankt-Pankras stansiyasidan o'tib ketdi. Va bir necha soatdan keyin shaharni to'liqligicha, hatto kichik tafsilotlarigacha chizib berdi. Ushbu efirdan keyin rassomning telefoniga odamlar tinmay qo'ng'iroq qilishni boshladilar, ya'ni ishga qabul qilish uchun. Dixon Oponk: menimcha ko'pchilik tananing normal ishlashi uchun odam kuniga kamida 2 litr suv ichishi kerak ekanligini eshitgan. Ammo ba'zida bunday hajmdagi suvni ichish qiyin, chunki ba'zilar buncha suvni ichishni istamaydi. Ammo bizning qahramonimiz Dixon nafaqat katta miqdordagi suvni ichish, balki o'z oshqozonining yordami bilan uni yana tashqariga chiqarishiga qodir. Uning organizmi nasos kabi ishlaydi. Siz hayron qolasiz, lekin bir vaqtning o'zida Dixon 4,5 litr suyuqlik ichishga qodir. Dixonning hayratlanarli qobiliyatini o'rgangan mutaxassislar uning oshqozoni oddiy odamning oshqozonidan 4 barobar ko'proq suyuqlikni ushlab turishga qodir degan xulosaga kelishdi. Ishonch bilan ayta olasizki, Dixon suvni professional ravishda ichishga qodir. Ammo meni ko'p ajablantiradigan narsa shundaki, u suvni oshqozondan osonlikcha qanday qilib ortga chiqaradi va unga bu ozgina harakat talab etiladi. Shifokorlar hech qanday hayratda qolaydigan joyi yo'q deb aytishadi. Dixon shunchaki oshqozonining mushaklarini boshqarishini o'rgangan deydilar. Lekin qanday bo'lmasa, bu odam o'zining g'ayrioddiy imkoniyati bilan hayratda qoldirishi mumkin va o'zining g'ayrioddiy qobiliyatini turli xil shoularda namoyish etadi. Eskil Ronningsbaken: norvegiyalik ekstremal akrobat o'zining g'ayrioddiy namoyishlari bilan mashhur. Uni ba'zi namoyishlarini mutlaqo barqaror psixikaga ega odamlarni tomosha qilishi yaxshiroqdir. Bu orada jasur norveg tobora ko'proq yangi namoyishlarni ixtiro qilmoqda. Haqiqatan ham bu odamning har bir namoyishlarida o'z hayoti uchun katta xavflar mavjud. Bundan tashqari, u an'anaviy tarzda sug'urtasiz ishlaydi. Aytgancha, Ronning o'z namoyishlarini san'at deb ataydi. Ronnings Bakining eng mashhur namoyishlari orasida ikkita tosh orasida arqonda velosiped haydash kiradi. Biroq bu hali hammasi emas. Ronning velosipedda g'ayrioddiy tarzda qo'llarida tik turgan holda haydaydi. Uning ostidan 1 kilometr chuqurlikda Norvegiya muzliklari bor edi. Siz bu odam haqida nima deb o'ylaysiz? Qilaydigan namoyishlari san'atmi yoki yo'qmi? Albatta o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Din Karnazes charchoq va mushak og'rig'ini sezmasdan yuzlab kilometrni bosib o'tishi mumkin. Kaliforniyalik odam umrining ko'p qismida uzoq masofalarni bosib o'tadi va ehtimol fantastik genetikaga ega. Uning aql bovar qilmaydigan qobiliyatlari maktab davrida sezilgan edi. Qolgan o'spirinlar stadionda 15 marta yugurishganda
Din bunu 105 marta bajargan. 2005-ci ilda 560 kilometre yugurgan Din köp adamlar uchun haqiqi qahramonga aylandi. Ammo u toxtamadi va 2006-ci ilda yangi rekord o'rnatdi. Bir kunda u 221 kilometr yugurdi. 2006-ci ilda u ketma-ket 50 kun davomida 50 shtatda 50 marafonda qatnashgan. O'sha paytda u 44 yoshda edi. Yugurish Dinning kundalik faoliyatiga aylandi. Ertalab u uydan chiqib 42 kilometr yuguradi. Keyin u uyiga qaytadi va hech narsa bo'lmagandek bolalari uchun nonushta tayyorlaydi. Bundan keyin Din ofisga ishlagani boradi. Hozir Din 53 yoshda va u yugurishda davom etmoqda. Bugungi mavzuyimiz sizga yoqdi degan umiddamiz. Albatta like bosishni unutmang. Keyingi dasturlarda görüşgünce.